Lari утепленный, issiqqina, fasonlari judayam chiroyli bo'lgan ushbu kurtkani 200 mingdan baland xohlagan do'koninglardan ko'rsanglar, shunaqa narxga topasizlar. Lekin aynan New Choice Collectionda man kelganim munosabati bilan sizlarga ushbu kurtkani atiga 149 ming so'mdan скидка ga qo'yib qo'ydik. Nimalar qilyapsiz? Mamtga yangi shubalar keldi, Feruza opa, qarang, zo'r. Вообще chiroyli. Qanchadan bular? Bularni 250 ming sotmoqchimiz. Yangi kirdida, hali datchiklarni ham endi o'rnatyapmiz. Qarang. Qancha? 250 ming. 250 ming. A New Choice Collectionni hamma xaridorlari arzongina скидка larga o'rganib qolishganda, siz 250 ming so'mga qo'yasizmi? Ha, nechi pul qo'ying? 169 ming so'mga qo'yamiz. 169? Конечно, 169 ming идеальный narx, hamma oladi, hammani puli yetadi. O'zi o'tgan safar ham 135 mingga tushirib. 169 ming so'm. Hobbiylar, qaranglar, mana shunaqa asal shubalarni ko'ryapsizlarmi? Fasonlari judayam chiroyli, xohlagan ranginglarda bor. Kelib atigi 169 ming so'mdan New Choice Collectionda olsanglar bo'ladi. Faqat aziz eshitmasin.